Assalomu alaykum, opalar, yaxshimisizlar? Yaxshi, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, assalomu alaykum. Sizlardan bir narsa so'rasam bo'ladi? Ikkita narsa so'rang. Xo'p, ikkita narsa so'rayman haqiqatan. Erkaklar qanaqa kiyinish kerak sizningcha? Siz intervyu olyapsiz, ha? Intervyu olyapti. Erkaklar qanaqa kiyinish kerak? Qizil kiymasligi kerak. Qizil svet. Evet. O'zbekistonda boshqacha, bu yerda boshqacha, bu yerda vashi. Xohlasa pantalonda yuradi, xohlasa yalang'och ham yuraveradi. Lekin bizda madaniyat kuchli O'zbekistonda. Biroz tushunarli. Erkak kishini birinchi marta ko'rgan paytingiz qayerga qaraysiz? Men oyog'iga qarayman. Oyog'iga. Chunki oyog'i tozami? Tuflisiga. Akkuratni kiydi, hisoblaydi. Toza ekanmi? Toza. Mana, rahmat. Ikkitarga qarab ketib qoldik. Erkakligi bilinib turish kerak deb o'ylaysiz. Keyin birinchi erkak kishini ko'rgan paytingiz qayerga birinchi qaraysiz? Rangiga. Rangiga. Futbolkalarini, narsalarini rangiga. Rahmat katta. Erkak kishi qanaqa kiyingan bo'lishi kerak? Erkak kishi? Qanaqa kiyingan bo'lishi kerak? Joyiga qarab. Masalan. Xo'p. Ya'ni xos taytga o'xshagan anaqalar emas, sportivkalar emas. Normal shalvar. Ya'ni sportli bo'lishi kerak. Ha. Kengroq. Keling, bu yoqqa bundan keling. Qarab, xotinlardan keng kiyishni so'rashyapti erkaklar. Xolashadi, xuddi shunaqa erkaklar ham keng kiyish. Ha, to'g'ri, mana unaqa. Yo'q. Taglarni qaytarib olib. Yo'q. Ha. Hammasi sizga o'xshasa mayli. Normalmi? Bu kelsan tor ekan. Kichkina ukamniki chiqdi. Ha, o'zingizki kiysiz. Kirindi o'zi. Hardan ko'rib turamiz. Xo'p, rahmat. Erkak kishi qanaqa kiyingan bo'lishi kerak? Erkak kishi erkak o'xshab kiyinish kerak-da. Ana pochasini qayirib, maska kiysin iltimos. Ha. Keyin yana bitta savol, erkak kishi eng birinchi qayerga qaraysiz, qaragan bo'lsangiz? Vida. Vidiga qaraysiz. Да, аккуратно скромно так. Erkak kishi qanaqa kiyinish kerak? Bo'ldi, YouTube'ga chiqaramiz. Ech, nima qila chiqsin? Mani erim turk, o'zbeklar qanaqa kiyinadi bilmayman. Xo'p, mayli. Erkak kishi qanaqa kiyingan bo'lishi kerak? Ya'ni kiyinish kerak. Menimcha bilmadim, skromni kiyinish kerak. Masalan, ko'ylak, kostyum. Nardan shunaqa kiyinish? Yo'q, faqat ishlaganda. Men tashqarilarda futbolka kiyishim. Birinchi erkak kishini ko'rgan paytingiz qayerga qaraysiz? Oyoq poyazlariga. Oyoq kiyimiga qaraysiz. Go'zal, toza bo'lishi kerak. Rahmat. O'zimizni o'zbekona deb bilaman men. Do'ppilar kiyib, shalvarlar kiyib olish kerak deysizmi? Oldin bobolarim shunaqa kiyinishdi. O'zimizni qizlar ham normal kiymayapti. Unga qarasak, masalan. Kimga qanaqa? Tushunarli. Xo'p, ikkinchi savolimiz, erkak kishini eng birinchi qaraganingizda qayerga qaraysiz? Ko'rgan paytingiz. Yoqasi bilan oyoq kiyimiga. Yoqasi bilan oyoqasi oq bo'lmasa-chi? Ko'pirkelar yoqasi qir bo'lib turadi. Bravo. Salom bersam alaykum aytinglar. Assalomu alaykum. Yaxshi Musofajonim? Yaxshi jonim. Yaxshi yuribsizmi? Keling, bitta so'z savol so'raymiz. Erkak kishi skromniy, erkakka yarasha. Erkakka yarasha. Ha. Skromniy. Shunaqa? Menimcha shunaqa. Erkak kishini ko'rgan paytingiz eng birinchi qayerga qaraysiz? Javna qaytib olganmi? Bilmadim. Eng birinchi e'tibor beradigan joyingiz qayerda? Tozaligiga, akkuratniligiga. Tozaligiga. Rahmat. Sağ ol.